بسم الله الرحمن الرحيم. ابن كثير رحمه الله النهاية في الفتن والملاحم كتاب لاردن. عودة الإسلام غريبا كما بدأ ديجان موضوع. قيامتان أول إسلام ينا غريب لك قيتش لي. أول قان دي غريب بولباش لنجا موسو وشو خالت كا قيتش لي حق ديجي موضوع. صحيح حديث دي كيان ون حتى متواتر ديان إمام سيوتي مثلا وباشق بعض علمولر بو حديث دي حتى متواتر ديان اسلام غریب لیگ حق دیگه حدیث حقیقت داره مثلا بزدیم همه بلد ده بو حدیث یعنی حدیث عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دن روایت قلند رسول صلی الله علیه و سلم ایتلر ان الاسلام بدا غریبا و سیعود غریبا کما بدا فتوبا للغرباء قیل و من الغرباء قال النزائح من القبائل. حدیث نهایت یول کوب هر خل یولرده هر خل خل ما خل لفظ لاره کیگن فایده بیراده شده چون بونو جملب ارگانیسه جده کوب معنالر چقده. Hatto ki mana shunda Ibn Qoyim rahimahulloh, Ibn Taymiyyah rahimahullohni kitoblari bor. Ulamolar buni bir juz qilib ajratgan. Al-Ghurba wal-Ghuraba degan. O'qilsa juda yaxshi kitob. Al-Ghurba wal-Ghuraba degan. Aslida bir alohida kitob qilib yozmagan ular. Ulamolar uni Ibn Qoyim, Ibn Taymiyyah gaplaridan xulosa qilib va Imom Shotibiyni masalan gaplaridan xulosa qilib shu kitobni yozishgan, ya'ni. Hadis shuki Islom g'arib bo'l boshlandi va yana g'ariblikka hali qaytadi. و سیعود غریبا و یعنی حال قیتب غریب بولاده این ده انه شو خنده باش لنگه بوده شو نه بولاده غریب بولاد انه شو غریب لرگه توبا بوسن توبا یعنی اولارگه برنچی ده مثلا دنیا ده یخش حیات بوسن یخشلیک بوسن آخرت ده هم یخشلیک بوسن دیگن توبا اوشا تیب ده آنگه توبا منه تیب تیب دمه دیگنه یخشلیک دیگنه یعنی یشسن اوشا لر دیگنه dunyoda ham oxiratda ham. Kim ular ya Rasululloh deganda aytdilarki, g'urabolar annazaihu min alqabail dedilar. Har xil qabilalardan terilgan odamlar dedilar. Bu hadisni bir lafz mana. Xo'p, endi hadisning boshqa yo'llari ham ko'p. Bunga kirishdan avval bir nuqtaga men e'tiborni qaratmoqchiman hozir bu yerda. Islom g'arib bo'lib boshlandi, deyaptilar. Endi buni kayfiyati tushunarlik. Hammamiz bilamiz. Haligi Hiroqil ham shunday so'raydi-yu, "Adu'afa unnas yattabi'unahu am aqwiyahum?" Bu payg'ambar man degan odamga zaiflar ergashayaptimi yoki quvvatliklarmi deydi. Ha, zaiflar deydi. Hum atba'ul anbiya deydi. Anbiyolarning atbosi o'zi shunaqa bo'ladi. Ortdan ergashaydiganlar. Nega Alloh shuni ixtiyor qilgan qonunda, ya'ni o'zini koinotida qadarda, ya'ni payg'ambarlarga masalan hali baquvvat ham kuchda, ham mol dunyoda, ham aqlda, ham bir mansabda katta-katta bir odamlarni payg'ambarlar atrofiga berib qo'ysa bo'lmasmi? Tez-tez din rivojlanib ketar edi. Yo'q, Alloh bir narsani ko'rsatadiki, Alloh bu dinni zaifligi bilan chiqarishga qodir degan qudratini ko'rsatish kerak. Agar u kuch bilan ko'tarilsa Islom, boshqa tuzumlardan nima farqi qoladi? Hammasi o'zi zo'r bo'lib ketaversa, hammasi o'zi joyida bo'lib ketaversa boshidan, boshqa tuzumlardan islom nima farqi qoladi? Allohning qudrati boshqa tuzumlardan ustunligi qayerda ko'rinadi? Ana shu ko'rinadigan joyi Allohning qudrati shunda ko'rinadiki, zaif bo'lib boshlanganlar butun quvvatli tuzumlar ko'z o'ngida ulg'ayib chiqib, shunday o'zini ko'z oldida o'zini shunday ko'z oldida ulg'ayib chiqib o'shanga kurashib, baribir oxiri kuchi yetmay yiqitadi o'shani. Ana, Alloh qudrati mana shu. Shu uchun ham oyatda aytgan-ku, osmondan qo'shin jo'natmaymiz biz ularga degan. Yoki birdan yerga yutqizib yubormaymiz deydi. Masalan, inkat illa sayhatan wahidatan, go'yo bitta qichqirig bilan halok qiladi. Pashsha bilan halok qiladi, boshqa bilan halok qiladi. Nimaga desa, ana shu quvvatli odamni Alloh taolo o'zini qudratini unga ko'rsatib qo'yishligi uchun. Islom shuning uchun g'arib bo'lib boshlanadi har doim ya'ni. Va yana bunda shu qiyomatga qarab qadar keladigan, masalan, islomni dushmanlari qarshisidagi haq ahli bo'ladi-yu, o'shalarga bahona qolmasin. Ha, endi payg'ambarimizda u Alloh u kishiga hamma narsani muhayyo qilib bergan edi-da, u kishida u bor edi, u kishida bu bor edi degan gap emas. U eng zaif bo'lib aytdi-ku mana, eng shu dushmanni uyasida hamma payg'ambar shunaqa bo'lib chiqardi. Dushmanning uyasida o'sib chiqardi, dushmanning uyasida katta bo'lardi, o'shida ulg'ayib chiqardi. Shuning uchun uzr bo'lmaydi. Agar biz dushmanning qarshisida
zayıf bulup kurtarılganımızda o şu küçümüz yetmiyotken bosa o şu zayıfligimiz bulan düşmenge. Bu bizde günahımız sebepten bulan. Zayıfligimiz sebepten mez. Hazıram hut da şu mesela. Ümmet taşkısını, dardını doğru taşkısı koyuş gerek. Doğum takitle yapıyoruz o. Hazır ümmet ki taşkısı koyu yaptı ki olup hamma. Ne mi kendisi? Hazır ümmette yadırlı bomba yok iken. Şunun için mağlup iken. Ümmette tayyaralar yok iken. Yani samolyotlar yok iken. Şunun için ümmet hazır arkada kalıp gitti. Ümmette injinerler yok iken. Bu yok iken. O yok iken. Doğru yok. Hakikaten gerek ham ümmetke. Lekin bu sen uşa kurasız barbar bir bala bulmaydı. Ne geldiyse? Çünkü taşkısı doğru koyulmayıp. Ümmette yok narsa. Hazır günde. Ümmette yok narsa. Ne madiyse? Ümmette takva yok. Agar taqvo bo'lsa, zaifligimiz bilan ham yengamiz biz dushmanni. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonida ham, sahobalar zamonida ham shunaqa edi. Hech qachon kuchlar teng bo'lmagan. Qurolda, adatda, boshqada. Taqvo bilan yengilgan. Endi taqvo bilan qanday yengiladi deb kishi aytishi mumkin sizga. Nima? Taqvo bilan yengiladi degani, haligida qami shunday keladi, shunday shamollar uchirib ketadi, shunday chaqmoqlar urib ketadimi? Yo'q. Taqvo bo'lsa, Alloh keyin bizga ana o'shanaqangi Haligi siz so'rayotgan aqlli kadrlarmi, o'sha texnologiyami, o'shami Alloh kim beradi. Taqvo bo'lsa. Siz aytishingiz mumkin-da, kufrga nimaga beryapti unda? U taqvosi yo'q-ku uni kufrdi. O'sha texnologiyani desa, chunki Alloh sizga ham betaqvo jannatni ham dunyoda bu yerda betaqvo bo'lib o'tib ham dunyoni ham bersinmi? Alloh adolatli zot, u kofirga bergan shu dunyoni. Unga yo'q u yoqda hech narsa. Shuncha taqvo qilami, taqvo qilmaydi unga beraveradi. Lekin siz Allohdan jannatni so'rayapsizmi? Tamam endi siz kelishdingiz Alloh bilan. Nimaga desa, jannatni olish evaziga. Endi u ham dunyoda kofirga o'xshab maishat qilib, hamma narsani yeb, ichib, haromxo'rlikni, pohshabozlikni qilib, ham dunyoda kofirga o'xshab rivojlanib, ertaga ham jannatga kirib ketmoqchimiz yana. Qanaqa gap bu? Tamam, Allohning qonuni shunaqa. Shuning uchun bu yerda to'g'ri tushunish kerak, to'g'ri tahlil qilish kerak. Ummatning muammosi nima hozir dardi desa, taqvo yo'qligi. Bu ma'siyatlar, gunohlar. Agar o'sha gunohlar ma'siyatlardan tiyilsa, odamlar taqvodorlik qilsa, Alloh o'z-o'zidan yo'llarni ularga ochadi, kallani ishlaydigan qiladi. Taqvo ana shunga foyda beradi. Taqvo aytdiki, osmondan tosh kelmaydi taqvodor bo'lsangiz kofirga. Taqvo kallani ishlaydigan qiladi. Vattaqulloh va yuallimukumulloh deydi. Allohga taqvo qilinglar, Alloh sizlarga ta'lim beradi. Umay yattaqilla yaj'alahu furqonan deydi. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga haq bilan botilni ajratib beradigan furqon qiladi. Umay yattaqilla yaj'alahu makhroja va yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh unga har qanday yo'ldan chiqib ketadigan yechimni beradi. Va o'zi o'ylamagan tomondan rizq beradi degan. Ha, demak mana qarang, taqvo nimani bildiradi? Nimani olib keladi desa, taqvo bizga mana shunaqangi Haligi aql, farosat, o'sha kadrlar, rejalar, fahmlar ilmni olib keladi. Ham dunyoviy, ham oxiratdagi. Ana shuning ortidan keyin biz yengib olamiz dushmanni. Bo'lmasa mana qaray islomni iddao qilgan ummatlar, millatlarni qancha harakat qilsin, qancha kurashsin, nimaga Koreyaga yeta olmayapti? Yaponiyaga aql, farosatda, texnologiyaga yeta olmayapti. Chunki unaqa gap bo'lmaydi-da, ham dunyoni ham oxiratni men ikkalasini ham maishat qilaman degan gap. Chegaradan chiqilmaydi dunyoda Alloh belgilagan. Bo'lmasam bor, men ham yaponman degan, shuning uchun ko'rasiz mana, borib Yaponiyada yashab yapon bo'lib ketgan, o'sha yapondek kallalik bo'lib chiqadi. Chunki u ketdi, sotdi dinini. O'sha cho'chqani yeydi, haromni ishni qiladi, hamma bilganini qiladi, haqiqatda o'shanaqa bo'lib chiqadi. Illa marhamalloh ulamolar endi bor albatta islomda ham. Lekin o'sha taqvo evaziga chiqqan bo'ladi o'shalar. Qisqasi mana islom g'arib bo'lib boshlandi degan shu. Va sayaudu g'ariban kama bada deganda yana bir lafz borki, va hali yana qaytadi g'arib bo'lib, yana qarang. Yana hali qaytadi g'arib bo'lib. Ya'ni g'ariblikka qaytadi emas, shuni to'g'ri tushunish kerak. Endi to'g'ri bu ham bir ma'nosi. Ya'ni g'ariblikka qaytadi, haqiqatan islom kuchi yana zaiflashib, mana hozirgi kunga kelgandek musulmonlarning kuchi Yani g'ariblikka qaytib qoldi. Lekin bu yerda yana boshqa bir ma'no bor. Ya'udu g'ariban degani va sayaudu islom qaytadi. G'ariblikka emas, islom qaytadi, yana g'arib bo'lib, yana yuksaklikka qarab qaytadi. Ya'ni farqini tushundinglarmi nima deyapti? Ya'ni kelib g'ariblikka qaytib qoladi deganda shunaqa bir ma'noni hozir odamlarga yetkazilyaptiki, haligi
yas beradi odamlarga, ya'ni noumidlikni berib, haligi shu yana g'arib bo'lib qoldik deb yig'lab o'tiraveradigan tushunchani berib qo'yilyapti mana shu hadisdan hozir. G'arib bo'lib qoldik deb. Hadisni xo'p, bu bir ma'nosi, lekin asli maqsad nima hadisda? Agar bu ma'nosi shuki, qachon bilsangki islom o'shanaqangi g'arib holatga qaytganligini ko'rgan bo'lsang, bilginki islom qaytdi degani. Sayaud degan chunki. Agar islomni g'arib musulmonlarda g'arib bo'lib qolganligini ko'rsang, bilginki islom nima qildi? Qaytdi islom. Bu yomon bo'ldi deb o'tirma, endi qaytdi islom. Hana bugungi kunda xuddi shuni doim ta'kidlayapmiz-ku. G'aribmizmiz? Ha, g'arib, hamma g'arib. Hamma qiynalgan. Demak, qaytibdi islom. Nega desa, ketmabdi, qaytibdi. Nega desa, chunki Rasululloh zamonida shunday boshlangan dedi. O'sha Rasululloh zamonida islom qaytganmidi? Yo'q, yo'qolgan islom. Ibrohim alayhissalom zamonidan, Ismoil alayhissalom zamonidan yo'qolgan islom qaytganmidi Rasululloh kelganda? Qaytgandi. Xuddi shunday bo'ldimi? Hammani ushlagan, kofirlar qiynagan, qochgan, hijrat qilgan, jihod qilgan, o'lgan, yetim qolgan, beva qolgan, mol-mulki qolib ketgan shunaqa bo'ldimi? Islom qaytganda? Ha. Ha, demak islom qaytibdi mana, xursand bo'lgan. Nima yig'laysan ya'ni? Islom qaytibdi-ku mana. Ana buni tagida katta bir bashorat yotadi ya'ni. Agar qachon islom qayg'arib bo'lganini ko'rsang, xursand bo'lgin ya'ni. Sayaud degan chunki Rasululloh. Hali islom qaytadi. Yaudni foili kim? Islom. Demak, islom qaytdi mana. Va islom demak ana shunaqa kar va far. Kar va far degani bir orqaga chekinadi, bir oldinga yuradi, bir orqaga chekinadi, bir oldinga yuradi. Mana Ibn Kasir rahimahullohni tasnifi, ya'ni kitobni yozishida tartibi go'zalligini qarang-da, yuqorida ta'qibul xayri va shar darsini o'tdik-ku kecha. Yaxshilik va yomonni almashinuvi. Bir yaxshilik zamoni keladi, bir yomonlik zamoni keladi. O'sha bobni keltirgandan keyin orqasida buni keltirgan. Ya'ni xuddi bu ham xuddi shuni tasdig'i bo'ladi. Bir o'sha g'arib bo'lib boshlanib kuchayib ketadi. Islom desa hech g'ariblik xayoliga kelmaydigan darajaga yetadi. Keyin yana bir g'ariblikka qaytadi. Demak, nuqtatul intilaq deydi arab tilida, ya'ni otilish nuqtasi. Haligi o'qni miltiqni ichidan otilish nuqtasi bor-ku. Ana shu nuqta o'sha islomning g'aribligi o'sha nuqta bo'ladi. Mana o'qni qarang mana. O'q otilganda eng shiddatli tez vaqt qachon bo'ladi? Bidoya vaqtida. Ya'ni o'q o'sha haligi orqasidan to'pponcha uni qarsitib urganda porixdi o'qni ichidagi. Ana shu portlaganda miltiqni ichida o'q ichidagi porixi portlaganda miltiqni og'zidan otilib chiqayotgan vaqti bor-ku portlab. Eng tez vaqti, eng kuchli vaqti, eng shiddatli vaqti ana shu bo'ladi o'qdi. Yurgan sari nima bo'ladi? O'q yurgan sari, havoda uchgan sari kuchi kamayaveradi, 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 borib oxiri yiqiladi. Islom ham xuddi shunaqa. Islom ham xuddi shunaqa. Haligi taziq bo'lib orqasidan urilgan paytda otilib chiqayotgan vaqt ana shu g'arib vaqti. Eng shiddat vaqti ana shu bo'ladi islomda aslida. Keyin yurgan sari yana kamayadi, susayadi. Mana Rasululloh zamonidagidek eng kuchli vaqti o'sha zamonlar bo'ldi. Keyin o'q sekin-sekin pasayaverdi. Xilofatlar sekin-sekin yomonlashib boraverdi, yomonlashib boraverdi. Yana oxir haligi o'lib yiqilib qolaman degan paytda yana qaytadan o'q otildi. Yana yangitdan ko'tarildi islom. Xuddi shu davom etaveradi mana. Va sayud g'ariban deganan shu mana. Va sayud yana qaytadi islom, yana g'arib bo'lib qaytadi. G'arib bo'lib pusayib qolmaydi, g'arib bo'lib qaytadi kuchayishga yana. Kama bada qanday avval boshlangan bo'lsa. Ana o'sha paytda lekin eng haligi orqasiga uriladiganlar bor-ku. Mana o'q demaydi-ku, orqasida to'pponchaning ichida urilib eng haligi to'polon bo'ladigan vaqtda taziqni yeydiganlar. Ana shular g'ariblar deyiladi. O'sha vaqtdagi odamlar demak islomni eng kuchaygan vaqti, kuchayotgan vaqtida va yana eng o'sha kaltak boshda sinaydigan odamlar bo'ladi. Tuba lil g'uraba degan. Ana o'sha vaqtdagi o'sha g'ariblarga tuba bo'lsin. Dunyoda ularga yaxshi hayot, oxiratda ularga jannat, ya'ni tuba degan ana shu. Xo'p, qanday qilib dunyoda yaxshi hayot bo'ladi ularga? G'urabolarga qanday qilib yaxshi hayot masalan? Chunki Alloh agar ular taqvo qilsa, ularni hamma muammosidan yuqorida aytganimizdek chiqimni qilib qo'yadi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi qarang sahobalarni.
Rasul sallam o'zini qarang, sahobalarni qarang. Tinimsiz kufr orqasidan quvlab yurdi. Bu yoqqa o'tsa bu yoqqa, bu yoqqa o'tsa bu yoqqa orqasidan quvlab yurdi. Hijrat qildi, qochdilar, chiqdilar. Sahobalar hammasi hijrat qildi, qochdilar, chiqdilar. Lekin o'sha hayotni lazzatini eslab sahobalar keyinchalik yig'lar edi. U hali xilofat gugurib ketgan zamonlarda yashasa ham. Mana Abdurrahmon ibn Auf oldiga ikki xil ovqat qo'yilganda yig'lagan. Nega desa, chunki sog'ingan o'sha zamonni. Ha, demak tuba o'sha. Ya'ni bu muomarat deydi arab tilida, u masalan, hozir siz bitta kinofilm ko'rasiz. Islom yoki kinofilm emas, endi birat uchun tushunish uchun aytayapman. Haligi kinoda bir shaxsiyat masalan ulg'ayib, kattarib, qiyinchiliklarni yengib, mashaqqatlardan o'tib, katta bir darajaga yetib chiqadi. Qarasiz, mana Ertug'rul ko'ryapsiz-ku mana. Hop, o'sha odamni endi hamma havas qiladimi, qarang mana. O'sha odamga nega havas qilyapsiz? U hayotini qarang uni. U bor tug'ilib o'sgandan kattarib bir natijaga erishguncha har kun bir janjal. Har kun bir fitna, har kun bir balo, o'limdan bir o'limdan qoladi har kun. Hamma qahramonlar shunaqa hayoti. To'g'rimi? Ha, ha, haqiqatda shunday. Hamma qahramonlar hayoti shunaqa. To'polon tug'ilgandan o'lguncha. Beshikdan go'rgacha to'polon. Lekin nimaga havas qilyapti butun olam o'shalarda? O' deb onaga faxrlanyapti o'shalar bilan. Chunki oqibati yaxshilik bilan tugaganini ko'rdik-da, shuning uchun haligi oqibatini bilib turamiz-da, haligi har muammosi ham uni lazzat, har muammosi ham qiziq uni. Ha, islomda aytmagan oqibat nima bo'lishini agar taqvo bilan biz shu yo'lga kirsak. Wala aqibatu lil muttaqin qo'yibdi-ku, oqibat go'zal bo'lib tugashligi. Qancha-qancha shunga namunalarni keltirildi-ku payg'ambarlardan, solihlardan. G'arib bo'lib, lekin chidab shunaqa holatlardan o'tib, ana shu qahramonlikka erishishlik, oqibat yaxshilik bilan tugashligi. Xo'p, dunyoda tugamagan taqdirda ham u yoqda yaxshi bo'lishi ko'rsatildi-ku. Aniqmi? Xo'p, dunyoda tugamadi ham yaxshilik bilan deylik. Yomon nihoya topdik odamlarni ko'zida deylik. Ketdi, maydalanib ketdi, yo'qolib ketdi, o'liktirigi ham topilmaydi deylik. Lekin u yoqqa aniqmi? Yaxshilik bilan tugashligi? Nimaga biz yana havas qila olmaymiz shunaqangi hayotga endi? G'arib bo'lsa ham, mana odamlar havas qilyapti-ku shunaqangi Ertug'rulga yoki shunaqangi odamlarga. Ana shu ularni hayotini mana tuba degan. Tuba anshaq odamlarga degan. Ha, odamlar mana o'zi bilmay o'sha tuba deyapti. Yashasin o'sha odamlar deyapti hozir. Ana shu hadis ma'nosi tuba lil g'uroba degan. Yashasin ana shu g'urobalar. Dunyoda ham oxiratda ham ya'ni. Oxiratda tushunarli, dunyoda ham mana havas qilinadigan odam bo'ladi. Har bir muammo u lazzat bo'ladi. Yo, masalan odamlarda hozir zerikib qoladi-yu ko'rasiz ya'ni. Odamlar zerikib qoladi. Ya'ni zerikib qoladi, nima qilsin, boshini qashlab zerikib o'shanaqa holatda odam nimaga zerikib qolyapti ya'ni? Agar o'shanaqa g'uroba hayotida yashasangiz, zerikishga vaqt yo'q, zerikishga imkon yo'q. U himmat ham yo'q unga, xayolga ham kelmaydi zerikish. Har kun bir joydan chiqib, bu teshikka kirasiz, bu teshikdan chiqib, bunga kirasiz. Hayot qiziq. Maza qilib yashaysiz. Hech qanday o'zimni osaman qiynalib ketdim hayotdan degan gap yo'q. Sahobalar ana shunaqa yashagan. Kofirdan qochib, uni quvlab, buni quvlab, orqasidan tushib, buni orqasidan tushib, to'balon janjal oxiri dunyodan o'tkinchi shunaqa yashagan. Bu bir tabiat bo'lib qoladi keyin. Odam o'sha tinjib qolsa keyin hayron bo'ladi. Nega tinjib qoldi deydi. Sahobalar shuning uchun hali keyinchalik ham mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotdan keyin nusrat kelgan, fath kelgan, hamma gullar yashnab ketdi, o'tirib, oyog'ini cho'zib, choyda ichib yotmagan. Tinch o'tira olmagan. Ketgan hammasi u yoqqa Iroqqa g'azovat qilib, bunisi Shomga g'azovat qilib, bunisi Movarounnahrga g'azovat qilib, bunisi Istanbulga g'azovat qilib, tinch o'tira olmagan. U g'ariblik shunaqa bo'ladi mana. Ana shu uchun tubalil g'uraba deyilgan mana. Xo'p, kim ular yo Rasululloh g'urabolar desa aytlarki, annaza'ihu minal qabail dedilar. Annaza'ih minal qabail. Naza'ih degani yig'indi, terindilar har xil qabilalardan. Mana sahobalar ham xuddi shunday deydi mana. Kim Qurayshdan, kim boshqadan, kim Madinadan, kim Yahuddan, kim Nasroniydan kelgan asli, kim Yamandan kelgan, kim Bahrayndan kelgan, kim Iroqdan kelgan, kim Shom, har xil bor. Salmonul Forsi, Forsdan kelgan mana. Terma kamanda ya'ni. Bu bugun mana qarang, shunday emasmi biz mana? Hozir yerda o'tirganlar masalan. Kim Toshkentdan, kim Samarqanddan, kim Vodiydan, kim Qirg'izistondan, kim Tojikistondan. Xursand bo'lish kerak buning hayotdan, demak. Odamlar ko'zlariga qarang qasang'ilar deyapti-ku mana. Ana shu aytilgan aynan g'ariblar deb mana.
jihod maydonida qarasangiz ham xuddi shu, hijrat maydonida qarasangiz ham shu. Kimni tushiga kirgan? Ana shunaqa bugun o'tirib shunaqa suhbat qilib o'tirishimiz masalan. Kimni tushiga kirgan? Ya'ni kim otasi aytgan, kim onasi aytgan buni, kim yo'llagan bu yerga qaratib bizni? Alloh tadbir qilib yig'ib to'dalab qo'yyapti mana. Nafaqat bizni, umuman olganda o'sha ummatni mana. An-naza'i min al-qaba'il degani ana shu. Har xil qabilalardan yig'ilgan odamlar. Hech ular o'rtasida bog'lab turgan qarindoshlik yo'q, tanish bilishlik yo'q, islom ularni birlashtirib qo'ygan. Kufr esa o'shanga xizmat qilgan, o'zi siz bilmagan holatda. Hammani quvib soladi, hammasi ana shu Rasululloh bashorat bergan odam bo'lib chiqadi oxiri. Har xil qabiladan terilib bir komanda bo'lib chiqadi. An-naza'i min al-qaba'il degan. Bu bir sifati g'urabolarda. Aslida juda ko'p ularda boshqa sifatlari ham kelgan boshqa rivoyatlarda. Jumladan masalan boshqa bir sifatida nasun solihun fi unasin su'in kasirin man ya'sihim aksar mimman yuti'uhum deganlar. Boshqa bir lafzda keladi bu. Kim g'urabolar desa, ko'p fosiq odamlar ichida qolib ketgan solih odamlar. Ular shunday kishilar bo'ladiki, ularga itoat qiladiganlardan ko'ra osiy bo'ladiganlar ko'p bo'ladi. Gapga kirmaydi hech kim ularni. Nasun solihun solih odamlar o'zlari, lekin yomon odamlar ichida qolib ketgan solih odamlar. Va ularga gapiga kirib itoat qiladiganlardan ko'ra itoat qilmaydigani ko'p deganlar. Aytdik-ku shuning uchun hamaraga fosiq to'da, ummat fosiq to'dasi. Ya'ni ummatni fosiqlarining to'dasi ichida maqbul masligingiz sizni hech qachon g'amga solmasin. Bu nozik narsa. Ya'ni ummatga maqbullik ham Allohni maqbulligini alomati ham bo'lishi mumkin. Lekin o'sha ummat kim? Bunday bir solih odamlarmi? Siz masalan o'zingiz bunday atrofingizdagi sizni gapingizni eshitib quloq solayotganlarni bunday qarang. Atrofingizdagi to'dani va o'zingizga osiy bo'layotgan to'dani qarang atrofingizdagi. Ularni tahlil qiling. Qanaqa odamlar? Agar sizga atrofingizda to'da bo'layotgan ummat solih odamlar bo'lsa, o'sha solih odamlarda maqbullik topgan bo'lsangiz, ana bu yuqoridagi maqbullikdan alomat bo'ladi. Ya'ni Alloh huzuridagi maqbullikdan alomat bo'ladi. Buni dalili o'sha hadis. Alloh Jabroil alayhissalom nido qiladi, "Men palonchani yaxshi ko'raman, sen ham yaxshi ko'r" deydi. Jabroil alayhissalom kelib malaikalarga nido qiladi, "Alloh palonchani yaxshi ko'rar ekan, sizlar ham palonchani yaxshi ko'ringlar" deydi. Malaikalar yaxshi ko'radi. Maloikalar yaxshi ko'rgandan keyin yer yuzida unga maqbullik qo'yiladi deganlar. Ya'ni solih odamlar tomonidan maqbul odamga aylanadi. Ma'qul odamga aylanadi. Kim tomonidan? Shu joyga e'tibor bering. Solihlar tomonidan ma'qullangan odamga aylanadi. Endi ana o'shanda lekin agar fosiqlar tomonidan ma'qullangan odamga aylansangiz bu hech qanaqa hali meni shuncha odam ma'qullayapti, men yaxshi odamman degan alomat emas bu. Fosiqlar tomonidan ma'qullansangiz bugungi kunda masalan yer yuzida 1.5 milliard hisoblasa hisob soni bilan musulmon bor. Ha, demak, hisob soni bilan hisoblasa 5 milliard nima bor? Kofir bor. 5 milliard. O'sha 5 milliard kofir endi shuncha kofir birov-birovga ma'qul mana ular ham endi Alloh huzurida bir martabaga ega deganimi? Yo'q. Demak, hozir bu yerda solihlar nazarda tutilyapti. Mana bu yerda ham xuddi shunday qisqasi. Demak, agar ko'p odamlar ularga osiy bo'layotgan bo'lsa itoat qilgandan ko'ra ko'p. Bu haligi shumlanish bermasin demoqchiman. Ya'ni nimaga unda odamlar itoat qilmayapti unga? Haq bo'lsa nimaga ergashmayapti odamlar unga? U g'ariblik u shunaqa. Yoki boshqa bir lafzda keladi. Al-farraruna bidinihim. G'urabolar kim desa, dinini olib qochgan kishilar deydi. Alloh ularni Iso ibn Maryam bilan tiriltiradi deganlar. Nega Iso ibn Maryam bilan aynan? Chunki Iso alayhissalom ham g'arib bo'lganlar. Payg'ambarlar ichidagi eng g'arib payg'ambar bo'lganlar. Qavmi hatto o'ldirishga borib osmonga qochib ketdilar mana g'arib bo'lib. Qiyomatda ham o'shuning uchun har xil qabiladan yig'ilgan o'sha g'ariblarni oldiga kelib tushadilar. Yahudlardan qamalda o'tirgan paytda. Yana boshqa lafzda keladi. O'sha g'urabolar haqida kim deganda allazin yuslihuna ma afsadan nas degan. Kim u g'ariblar desa odamlar buzgan narsalarni isloh qiluvchilar degan. Ana bu eng katta xususiyati g'ariblarda. Aytdik-ku yuqorida, g'ariblik degani pisib, endi yotish degani emas bu, yomon bo'ldi, g'arib bo'ldik deb. Alladin yuslihun idza fasadan ma afsadan nas deyilgan. Odamlar buzgan narsani isloh qiluvchilar, ana shular g'arib deyilgan.
Yana bir sıfatı alladin yasluhuna ida fasada nas deb kelgan. Buni aytdik endi. Odamlar buzilganda o'zlari isloh bo'ladiganlar. Demak, bu martabasi ana shunaqa har xil martabaga bo'linaveradi. Shuning uchun Ibn Qayyim rahimahulloh o'sha g'uraba kim deganda aytganda, hali xoslanib kelaverishligini tushuntirgan. Ahlul islami finnasi g'uraba deydi Ibn Qayyim rahimahulloh aytadi. Aslida masalan musulmonlar insoniyat ichida g'arib. Aytdik-ku mana. Musulmonlar insoniyat ichida g'arib, ya'ni 6 milliard inson bor desa, shuning ichida hisob sonob bilan hisoblasa 1 milliardi musulmon deyapti. Demak, ahli islom o'zi insoniyat ichida g'arib. Endi ahlul iymon fi ahlil islom g'uraba deydi. Ana shu ahli islomni ichida ahli iymoni g'arib tur deydi. Yuqorida aytganimizdek, hani tuyoq soni bilan sanasangiz 1.5 milliard musulmon bor deyapti, lekin qarasangiz shu 1.5 milliard musulmonni ichida mu'mini g'arib o'zi uni ichida. Ya'ni o'zi mu'mini noyob uni ichida. Haqiqiy qalbida iymoni bori. U dokumentida musulmonlar. Ahlul iymon fi ahli islom g'uraba degan shuning uchun. Ahli iymon o'zi ahli islomning ichida g'arib. Endi qarang. Va ahlul ilmi fil mu'minina g'uraba deydi. Ana shu qalbida iymoni bordi ichida ham ahli ilmi o'sha mu'minlarning ichida o'zi g'arib deydi. Ko'rib turibsiz-ku mana. Umuman degan odamlarning ichida ahli ilm maqbul qilmaslik, ya'ni ahli ilm man degani o'zi ahli mu'min ichida g'arib tur deydi. G'arib tur degani ana shu noyob degani ham va ajratib qo'yilgan degani ham shunchaga kiradi. Ham noyob, ham ajratib qo'yilgan. Endi qarang. Va ahlus sunnati allazina yumayyizunaha min al-ahwa'i wal bid'i fihim ghuraba. Ana shu ahli ilmman deganlarning ichida ham bid'at bilan havoi nafsni ajratib oladigan ahli ilmlar ichida g'arib tur deydi. Hay'atu kibarul ulama deydi masalan hozir. 100 ta olim, shayx, ulamo zamonlar to'da bo'lgan. Lekin na sunnatni bid'atdan ajratadi, na havoi nafsni Qur'on sunnatdan ajratadi. Ana uning ichida ajratib oladigani o'sha ahli ilmman deganlarning ichida o'zi g'arib bo'lib qoladi, ya'ni ham noyob bo'lib qoladi, ham ajratib qo'yiladi. Endi وَدَّعُونَ إِلَيْهَا Ana shu haqiqiy ahli bidat bilan ahli sunnatni ajratib oladigan ahli ilmlar ichida ham o'zi qancha qoldi qarang mana ilaydan o'tib kelyapti qarang mana insoniyat ichida o'shanisini ichida ham endi o'sha sunnatiga o'zi bilgan haqqa chaqira oladigani deydi uni o'sha ahli ilmlar ichida g'arib deydi o'zi haq ahli ilmlar lekin o'sha ichida chaqira oladigani endi haqqa endi chaqira olganini ham ko'pi bor chaqirgandan keyin o'shanga sabr qila oladigani deydi chaqirgandan keyin keladigan baloga u chaqirganlar ichida g'arib o'zi deydi hamma ko'kusini kirib chiqaveradi mana men da'vatchiman deb da'vat qilaman deb ha keladi ertaga musibat uni ortidan endi o'shanda sabr qilib turish bor o'shanda bilinadi ana undan keyin sabr qilib turaoladigani ularni uchi da'vatchilar ichida o'zi g'arib deydi u muxoliflarni aziyatiga sabr qilish dushmanni aziyatiga sabr qilish ham kofirni aziyati keladi sizga ham mana bu yerda haligi ilayda tepasida qolib ketganlar borku ularda aziyat keladi sizga hammasiniki bitta haligi insoniyat musulmonlar mo'minlar ahli ilm havo nafsiga ergashgan ahli ilmlar havo nafsiga ergashmasa ham ahli sunna bo'lib lekin jim turganlar hammasini birma bir ozori kelaveradi ya'ni ana shunday g'aribdi deydi ha ula ashaddu g'urbatan eng qattiq g'urbat ana shularga degan Ibn Qayyim rahimahulloh so'zi bu eng oxirgi martaba g'aribda eng yuqorisi ana o'sha. Xo'p, lekin ana shular Allohning ahli degan Ibn Qayyim rahimahulloh aytgan. Allohning ahli o'zi o'shalar degan. Allohning ahli degani, ya'ni Allohning xos bandalari. O'zi o'shalar degan. Mana payg'ambarlarni qarang, chunki payg'ambarlar xususiyatida bu. Ibrohim alayhissalomni qarang mana. U g'aliga tuba lahum degani shunda tushunasiz mana. O'shanaqa engaliga qahramon shaxsiyatlardan islomdagi. Dunyoda ham hamma havas qilgan. Ha bugun biz havas qilib yurgan Ibrohim alayhissalom qanaqa kunlarda o'tib kelgan? Otasi nima degan unga? Otasi mana eng yaqin odami. La ilam tantahi ya Ibrohim la arjumannak. To'xtamasang shu gaplaringdan Ibrohim o'zim seni toshburon qilib o'ldiraman degan. Begonani qo'yma otadan. Ha salomun alaykum degan, xo'p yaxshi qoling deb ketib o'rgan. Ana g'arib haqiqiy. Va'tazilukum ma tad'un min dunillah. Bo'ldi chetlanaman sizlardan. Sizlar Alloh qo'yib sig'ingan narsalaringdan ham chetlanaman degan. Yolg'iz qarang mana. Insoniyat ichida hech kimi yo'q. Tamom shunday chiqib ketgan bir joyga boshini olib. Ibrohim alayhissalom. Haqiqiy eng cho'qqiga chiqqan g'ariblik mana. Lekin Alloh mana tuba lahum deganligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tasdig'ini topdiki, Ibrohim alayhissalomga Alloh payg'ambarlar otasi qilib qo'ydi. Ha, g'aribmi? O'sha Alloh uchun g'arib bo'ldimi?
tamom endi o'g'lini payg'ambar qildi, o'g'illarini payg'ambar qildi, o'g'illarini o'g'illarini payg'ambar qildi. Bani Isroilni hammasi Ishoq alayhissalomdan chiqdi. Ishoq alayhissalom Yaqubdan, Yaqub Ishoqdan, Ishoq Ibrohim alayhissalomdan. Bu tomonda Rasul sollallohu alayhi vasallam. O'zi odamlar kim o'zida? Yo yahudlar, yo nasroniylar, yo musulmonlar. Hammasi Ibrohim alayhissalomdan chiqdi. Mana sizga. G'arib qilib qo'ydinglarmi? Alloh yo'lida. Mana sizga butun insoniyatni otasi qilib qo'ydi endi mana. Kim bugun Ibrohim alayhissalom otasini eslaydi? Kim bugun Ibrohim alayhissalom o'sha quvib chiqqan qavmini eslaydi? Kim eslanayapti hozirgi kunda? 5 milliard odam borib, kimni qilgan amalini qilib kelyapti hajga borib? Ibrohim alayhissalomni. Yoki xotinini qarang, hattoki mana eng g'arib xotini, eng mashhur xotini bo'lib ketdi. Sora ko'proq mashhurmi Ibrohim alayhissalom ayolidan yoki Hojarmi? Va o'g'illaridan ham Ishoq ko'proq mashhurmi, Ismoil alayhissalommi? Bugungi kunda 5 milliard odam hajga borib, kimni qilgan ishini qilib kelyapti? Hojardimi, Soranimi? Hojarni qilgan ishini qilib kelyapti, borib Safa bilan Marva o'rtasida yugurib. Kimni yurgan joyida yurib kelyapti? Ismoil alayhissalom yurgan joyida yurib kelyapti. Nega desa, o'sha ayolining ichida ham g'aribi o'sha edi. Tashab ketsa tashab ketdi borib, Alloh tashab ketdi degan bo'lsa, mayli, rozi bo'lib qolaman dedi. Bolasi ham o'sha yerda qoldi mana. Demak, u mana shu g'aribga tuba degan. Tuba lahum degan mana. Nimadan g'am qiladi? Bu demak, yaxshi bir fikr qilishga odam chaqiradi. Xuddi shuning Musa alayhissalom mana. Onasi tashab ketdi, o'zi katta bo'lguncha nimanikida katta bo'ldi, Firavnnikida. Lekin Alloh mana shunday tadbir qilib qo'ydiki, Firavnnikida katta bo'lyapti, lekin uyida katta bo'lgandan ko'ra xotirjam katta bo'lyapti. Uyda katta bo'lsa qo'rqib pisib yoshirib, qachon kelar ekan, qachon o'ldirar ekan qilib katta bo'lish kerak. Ali Firavnnikida xotirjam onasi bo'ladi, emizib keladi, katta bo'lyapti. Maishat qilib katta bo'lgan. Tuba lahum degan shu mana. G'arib to'g'ri Firavnnikida katta bo'lyapti, lekin maishat qilib katta bo'lyapti. Va undan keyin xo'p, oxiri mana katta bo'ldi, balog'atga yetdi, ish qilish vaqti yaqinlashgandan keyin, payg'ambarlik risolat vaqti yaqinlashgandan keyin Alloh taqdir qildi, qochdi o'sha yerdan ham, quvildi Misrdan ham, bittasini o'ldirib qo'ydi-da qochdi mana. Endi mutlaqo yolg'iz mana. Shuning uchun ham Alloh taolo o'kishini Qur'onda o'sha sifatni keltirgan, g'aribligini bizga tushuntirish uchun. Madyan tomonga qarab ketgandan keyin, "Ey Robbim, inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir" deb, "Ey Robbim, menga nozil qilgan yaxshiligingga endi muhtojman, men faqirman" deb bir o'zi boribdi daraxt tagida yotgan. G'arib haqiqiy mana. Hamma yoqdan quvildi endi mana. Daraxt tagida yotibdilar mana. Hech narsadan umid ham yo'q, reja ham yo'q. Qarang, Alloh tadbirini tuba lahum deganini o'zi kelyapti oyog'i bilan. Faja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya degan. Xotin o'zi yurib keldi oyog'i bilan. Uyalib, otam seni chaqiryapti deb. Shundoq Firavn qo'lidan olinib, Madyanga olib borib, Alloh taolo Shuayb alayhissalom qo'liga tutqizib qo'ydi. Ana xotin, ana uy joy, mana qo'y ichki boq, yeb ichib, mana shu yerda yasha xotin bo'lib chiqing mana. To haligi ish qilinish vaqti, vahiy tushish vaqti kelgunga qadar Alloh ana shu tarbiyalab, tartib bilan undan bunga, bundan bunga olib kelib, Alloh o'zi reja bilan olib kelib Musa alayhissalomni tarbiyaladi mana. G'arib qilib. Keyin vahiy keldi mana. Ana shu g'ariblik degani. Demak, iymon keltirdingizmi endi mana? Tuba lahum degan nimaga? Xotirjam bo'lasiz mana. Tuba lahum deganiga. Faqat bizdan talab nima? Taqvo. Taqvo, mana shu g'ariblik sifatlariga amal qilish. Ana birinchidan o'zi isloh bo'lish, ikkinchidan boshqani isloh qilish. Agar boshqani isloh qilish darajangiz qanchalik kuchayaversa, g'aribligingiz ham shunchalik kuchayaveradi. G'aribligingiz qanchalik kuchaysa, Allohning sizga inoyati shunchalik kuchayaveradi. Aytdik-ku mana. Alloh o'zi boshqarib qo'yapti. Biz rejada yo'qmiz, hech narsa yo'q bizda rejada. Alloh o'zi boshqarib ketyapti, ya'ni. Biz nima qilyapmiz desa, biz o'zimizni isloh qilyapmiz, atrofimizdagi isloh qilyapmiz. Qo'limizdan kelgancha qancha kuch yetsa shuncha. Ana shu mana g'ariblik bo'ladi. Xo'p. Shuning uchun o'shanda haliga keladi-da qissada. Hadisda kelgan bu. Haliga Rasul sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishdan avval o'zi haliga hadis bor-ku. Innalloh nazara ila ahlil ardi famaqatahum ajma'in. Alloh butun yer ahliga qarab hammaga g'azab qildi. Rasul sollallohu alayhi vasallam risolat kelishdan avval. Illa baqoya min ahli kitob dedi. Bir ikkita qolib ketgan ahli kitoblar bor, g'arib edilar mana. Rasul sollallohu alayhi vasallamga vahiy kelishdan avval. Mana Zayd ibn Amr Nufayl, Varaqat ibn Nawfal hech kimga qo'shilmasdi, hech kim ularni qo'shmasdi. Masalan, o'sha Zayd ibn Amr Nufayl haqida kelgan
go'sht yemagan qurayshda. Go'sht yemagan. Illa o'zi suysa yegan. Aytganki bular olihalariga suyadi degan. Sof fitrat ahli tavhid bo'lgan. Risolat kelishdan avval ham g'arib bo'lgan, go'sht yemagan. Endi hozir odamlarga aytsangiz, birdan haniki bahona ko'payapti. U o'tirishda qanday bo'ladi? Hozir qanday yashaydi o'tirishda? Binamoz kofir desak, hamma qassoblar binamoz bo'lsa, go'sht yemaslik kerak endi. To'y tantana nima bo'ladi? Oshxonalar nima bo'ladi endi? Qarang g'amlarni. Mana g'amlar. Endi oshxonadan ovqat bo'lmaydimi endi? Ana shunaqa gaplar. To'y ili markaga qo'shilib bo'lmaydimi endi? Unda ajralib qolamiz-ku. Xo'p, istamaysizmi? O'shunaqa ajralib qolishdi. Tamom, unda mana sifatda sizga kelmagan u peshkilik solmang endi men g'arib bo'lib qoldim deb. Xo'p, unda qo'shiling, o'zlarga aralashing, yuring. Lekin endi men g'aribman deb hali peshkilik solmaslik kerak bo'ladi. G'arib bo'lsa, shuning evaziga g'arib bo'linadi mana. Hatto bir hadisda keladi mana. Inna aghbata awliya'i 'indi la mu'minun khafiful haz. Alloh taolo hadis qudsida aytgan, meni eng havas qilinadigan bandalarim, avliyolarim, shunday mu'minlarki, yuki yengil. Ya'ni bitta chamadonni ko'taradi, u yoqqa ketadi, bitta chamadonni ko'taradi, u yoqqa ketadi. Yuki yengil. Zu hazzi min salati, namozidan nasibador. Ya'ni namozni yaxshi o'qiydi. Ahsana ibadati robbi, robbisining ibodatini yaxshi qilgan, rizqi esa kafof bo'lgan. Ya'ni hali g'amlab qo'ygan emas, bosib qo'ygan emas, rizqi kafof degani shu, keladi, yeydi, shu bilan yuraveradi. Kunligi kunlik topadi, yeydi, oylik topadi, yeydi. Shu bilan birga odamlar ichida maxfiy. Hech kim bilmaydi uni. Barmoqlar bilan unga ishora qilinmaydi. Ha, mana o'sha deb turib, bunday ko'rsatilmaydi. Va ana shu holatda sabr qiladi to Allohga yo'liqquncha deganlar. So'ngra o'limi yetadi va merosi ham yo'q bo'lgan va uni ortidan yig'lovchilar ham yo'q bo'lgan odam degan. Allohga eng yaqin bo'lgan havas qilinadigan bandalar ana shu. Yig'lovchisi ham yo'q degani, ortdan qolib, "Voy, o'ldi mana akam." Dadam o'ldi deydigani ham yo'q hatto. Shunday darajada g'arib bo'lib yo'qolib ketgan, o'ligi ham tirigi ham. Ana shu havas qilinadigan banda deydigan. Hattoki endi hali ahli ilmlarda g'aribligi masalasida Imom Shotibiy bir ajoyib narsani keltirganlarda o'zlarini o'sha zamonasida Imom Shotibiy eng qattiq bid'atlarga qarshi kurashgan olimlardan bo'lganlar. Ittisom kitobi bor. Muvaffaqiyat kitobi bor, aqida bo'yicha, e'tiqod bo'yicha o'sha kitoblarni yozganlar. Imom Shotibiy aytadilar-da, odamlarni ichida g'arib bo'lib qolganligidan haligi dardini aytib yozganda kitobida. Odamlarni ichida deydi, haligi xutbada bizda ham masalan nima bor-ku? Abu Bakrni zikr qilish kerak, xutbada Umarni zikr qilish kerak, Usmon, Ali radhiyallohu anhumlarni zikr qilish kerak. O'shalarni zikr qilmasam meni shiyaga chiqarishadi degan. Abu Bakr yomon ko'radi, Umar yomon ko'radi, shuning uchun zikr qilmaydi. Ha, namozdan keyin jahli duo qilish yo'q desam, meni duoni istamaydigan mutakabbirga chiqarishadi deydi. Uni bidat inkor qilsam, buni inkor qilishadi, buni inkor qilsam, buni inkor qilishadi, buni nomlashadi deb haligi xutbada imomlarni, xalifalarni maqtamaylar desam, xavorijga chiqarishadi deb oxiri keyin Ibn Battor rahimahullohni so'zini keltirganda o'sha Imom Shotibiy Ibn Battol u kishi ham xuddi shunday o'zining zamonasida haq ahlidan bo'lib g'arib bo'lib qolganligini shikoyat qilib aytganlar. Agar kitob sunnatga xilof bir ma'no mazhabiyniki gap desam xavorijga chiqaradi degan Ibn Battol aytganda Allohni qiyomatda ko'r bo'ladi desam meni solimiyga chiqarishadi. Ya'ni Allohni tashbih qilyapti deganga chiqarishadi, makon beryapti deb. Iymon qalbda bo'ladi desam murjiyga chiqarishadi, amalda bo'ladi desam xavorijga chiqarishadi deydi. Amal qilish kerak qadriga suyanmasdan desam qadriga chiqarishadi. Uni aksini aytsam jabariga chiqarishadi degan. Allohning sifatlarini isbot qilsam mushabbihaga chiqarishadi. Ta'vil qilish kerak bo'lgan o'rinda ta'vil qilsam ashariga chiqarishadi degan. Ahl baytni yaxshi ko'rish kerak desam rofiziga chiqarishadi. Muoviyani ham adolat qilib yaxshi ko'rish kerak roziyallohu anhu desam nosibiga chiqarishadi. Ya'ni haligi hozir ham xuddi shunday-ku masalan. Hozir ham xuddi shunday. Odamlar tushunmayapti shu narsaniki, xuddiki hali doim aytyapmiz-ku, munofiqlik deb o'ylayaptimi buni odamlar? Yoki hali har tomonga o'ynash deb o'ylayaptimi? Mana hozir qadimdan ular mana shunaqa deb kelgan. Hanafiydagi bir gap to'g'ri desam, Hanafiyga chiqarishadi. Ibn Taymiyani bir masalan to'g'ri desam, bunga chiqarishadi. Har xil narsalarda, ya'ni odamlardagi holatlar, ya'ni. Yoki hozirgi kunda mana bir xavorijda bir gap
to'g'ri desangiz xavorijga chiqarishadi, ma'nosi murjiyda bir gap to'g'ri desangiz murjiyga chiqarishadi, uzun tarafini olsangiz bunisiga chiqarishadi, uzun tarafini olsangiz bunisiga chiqarishadi. Ana shu g'ariblik mana. Ana shu g'ariblik. Bir odamni bir haq tarafini tan olsangiz, sizni narigi muxolifi uni shu puloniga chiqaradi. Qadimda ulamolar mana shundan haligi shikoyat qilib kelishgan. Endi o'sha hozir bu yerda g'urbat mavzusida asosiy hadislar shu. Bir lafzda hadisda an-naza'ih lafzi an-nuzza' deb kelgan. An-nuzza' min al-qabail deb kelgan. Nuzza' degani shu sug'urib olingan. Ajibda hadis lafzi. Naza'a degani arab tilida sug'urib olinish degani. Ya'ni ular masalan haligi sug'urib olingan, ya'ni ixtiyori bilan chiqmasdi ular ham kerak bo'lsa o'zining qabilasidan. Lekin haligi majburlanib chiqarib olingan deganida, har xil qabilalardan chiqarib shunaqa yig'ilgan odamlar. Xo'p, shu yerda to'xtaymiz, keyingi mavzu yana shunga aloqasi bor mavzu, inshaalloh davom etadi.